Assalomu alaykum aziz do'stlar, chorva olam muomalachilari. Mana bugun 2025-yil 18 may sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollarda video ham ko'ra qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsa, o'ng taraf pastasidan bosib ko'rmoqchi bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, like bosib qo'yingda, biz videomizni boshladik. Nechi pul ekandi bu sigir? Aka, sizdanmi bu ona bola? Qancha deyapsiz buni? 23. Balasi ho'kizcha? Nechinchi balasi ekandi? 23 million so'rab bermadingiz. 10 ta suti bor ekan, a? Bir kunda. Yo'q. Yuvosh ikkinchi tug'ishi, balasi ho'kizcha, 23 beradi, 25 bilan aytilishi ekan. 10 litr sut bor ekan bir kunga. Aka, nechi pul ekan bu sizga ona bola? 22 deyapman aka. Balasi alacha bu? Balasi ho'kizchami, urg'ochimi? Ho'kizcha. Ikkoviniga bu. Birinchisi uradi. Nechinchi balasi bu? Nechi pul berasiz, ayting. Mol qilaman, san oborib ikkita rahmat aytaman. 10 ta seni garantiya bermayman. Buzov buyurib 6 ta sovun yetadi. Qancha, nechinchi balasi bu? Birinchi bola. Birinchi balasi. Garantiya. Bu ham ho'kizcha ekan deyman, mana bunisi. Bu uchinchi tug'ish. Bu qancha do'st? Buni narxi nechi pul? 19 deyapsiz, a? Nechi pul ekan bu sigir, buna bola? Qancha ekandi bu? 30 deb. Aytilishi qancha ekanmi? 18 million. Videoga olma, kecha ham bitta sigir savdo qildim. Manga qarang, to'xtang. Balasi nima deb, g'unojinmi bu? Balasi g'unojin. Aytilishi qancha? 19 mi tog'a bu? Kim deydi? Ey. Tog'a, nechi pul? 19 mi aytilishi buni? 8. 18. 14 so'radingiz. Yo'q, 14 ga. Chiqarib yuborma televizorga. Kecha o'z qizlar Domilla. bor. Tog'a, nechi pul ekan bu sigir? 5 million. Aka, nechi pul ekan bu sigir? Balasi qani, balasi? Balasi qaysidi? Alachami? 30 million. Nechinchi balasi? To'rtinchi balasi. Balasini ham ko'rsatamiz hozir. Mana balasi, 13 ekan. Hozir buni tushiraylik. 10 ta suti bor, ha, 10 ta. Bozor qancha so'radi? Bozor qancha so'radi aka? 26, 25. 25 yarim, 26 so'radi. Qaysini? Bu nechi pul ekan? 30 million kami bor. Balasi qo'ch qo'ch anavi, ha? Qo'chqar. Yo'q. Ho'kizcha. Nechinchi balasi bu? Nima, ikkinchi balasi. Yo, ikki o'xshamayapti bu. Ikki, ikki. To'g'risini ayting. To'g'risi ikki. Ikkinchi balasi. 10 ta suti bor. 10 ta toza suti bor. Bozor qancha so'radi? Bozor 26 so'radi. 26. Bormi yana bulardan? Mana o'sha simetal anavi ham o'sha hamrohi. Nomer tayinlaymizmi? Nomer, ey, nomer tayinlaysizmi? Shart emas. Buni unasi qaysi? Ay, anaqadagi emasmi? 30 million ekan. Bular balasi qaysi ekan? Mana bu ikkov, ha? Alam buni balasi birinchisini, ha? Yo'q, bunisi alasi. Alam balasi ala. Qizil. Qizil buniki. Balasi nima mana qarasha? Bu erkak. Qizil urg'ochi. Buni balasi urg'ochi. Nechi pul deyapsiz buni? 30 million. Nechinchi balasi bu? Uchinchi balasi. 15 ta suti bor ekan. Bozor qancha so'ra bozor? 25-26 million so'rabdi. Mana ho'kiz. Bu ham 30 millionmi? 35 bunisi. Kami bor. Kami bor. Buni bozor qancha so'ra? 29-30 million so'rabdi. Buni balasi urg'ochi, ha? Ho'kizcha. Bo'ldi, bo'ldi. Ha? Ha, mayli. Nomer qo'yamizmi nomer? Nomer. Bormi yana bulardan? Nomer ham qo'yamiz. Ayting nomerni. Sotilib ketadi-da bular. Sotilsa yaxshi sizga. Sotilmasa yana yo'q. Nima izi uyda bor. Beravering, uydan sotaverasizlar. Ha. Nomer ham beraylik. Ayting, ayting nomerni. Ha. 94 975 94 975 02 02 70. Va 15 litrdan suti bor. bo'ldi. Bu qancha ekanda ona balasi? 28 50. 28 million. Balasi O'qchi. ho'kizcha, estoncha. Bozor qancha so'radi? 24 so'raydi. 24 million. Nechinchi balasi bu? Birinchisi. Birinchi balasimi? Birinchi belgi dedik. 10 ta bor ekan a suti. Ha, bor. 10 ta bor. Spokойно berar ekan bunda. Bu nechi pul ekan ona balasiga? 26 deyapti. Balasi ho'kizcham deyman a? Nechinchi balasi? 3-chi balasi. Uchinchi balasi. Suti 10 ta bor ekan a? 12gacha beradi. Javob. Aka bozor nechi pul so'radi? 22. 22 million. Ah, So'rab ketganlar. Ha, bo'ldi. Ho'kizcha balasi. Nechki bo'lgan aka? Ha? Nechki bo'lgan? Ha, balasi bormi yana bor? Desam bo'lar. Bormi yana bulardan? Uyga bormi yana bulardan? Sotilayotganlar. Yo'q, o'zi ishlabchi bo'ldi. Ha, shu. Ha, bo'ldi. Bu nechi pul ekanda sizga? Aka yaxshimisiz? 25. Balasi ho'kizcha. Bozor qancha so'ra aka buni? 23. Nechinchi balasi ekan bu? 3-chi balasi. Uchinchi balasi. 10 ta beram deymasizda? 2 mahal. 8 ta beradi. Aka bular nechi pul ekanda sigirlar? 20 milliondan deyapmiz. Ballar nimadi buni? Ballar ho'kizcha urg'och. Buniki nimadi buni? Ho'kizcha. Ho'kizcha bittasi urg'och ekan. Bozor qancha so'rab bular? 16 million so'rayapti. 16,5 so'rayapti. Buni nechinchi balasi ekan buni? Buni 15 so'rayapti. 15 ga 16 so'radi. Nechinchi balasi ekan? Ballar. 4-chi balasi. 4-chi balasi. Mana 2-chi balasi. 2-chi balasi. Balasi qaysi ekan buni? Qizilchami? Ha, bo'yni oldimi buni ikkovini? Buni onasi qaysi ekan buni? Jam onasi. Nechi pul deyapsizlar buni? 25 million. Balasi ho'kizchami, urg'ochimi? Urg'ochi, Bozor qancha so'ra? 19 million. Nechinchi balasi? Uchinchi balasi. 8 ta suvar, 7 ta, 8 ta. Televizorga qo'yapsan.